Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida eng so'nggi yangiliklari bilan Football Time kanali. Futbol olamida yangiliklar ko'p va biz sizga ushbu yangiliklarni yetkazishda davom etamiz. Agar siz eng so'nggi futbol xabarlaridan boxabar bo'lishni istasangiz, u holda bizning kanalimizga obuna bo'lish tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu video ommalashishi uchun bir dona likingizni ayamaysiz degan umiddamiz. Biz siz azizlar uchun sifatli videolar tayyorlashimizda biz uchun katta motivatsiya bo'ladi. Barchasini bajargan obunachilarimizga o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda biz videoni boshladik. Real yulduzi Manchester City'ga o'tadigan bo'ldi. Real rahbariyati jamoaga Kylian Mbappe'ning kelishini inobatga olib, fransiyalik futbolchi bilan bir pozitsiyada o'ynaydigan Rodrigo'ni sotib yuborishni rejalashtirayotgan edi. Mundo Deportivo nashrining yozishicha, 23 yoshli braziliyalik hujumkor futbolchi vaziyatni to'g'ri baholagan va boshqa jamoaga ko'chib o'tishga moyillik bildirgan. Manbaga ko'ra, Rodrigo Angliya chempioni Manchester City safiga qo'shilish istagini bildirmoqda. Iqtidorli hujumchining qanday qarorga kelishiga Josep Guardiola qo'llayotgan hujumkor o'yin tubi yoqishini aytmoqda. Rodrigoning madridliklar bilan shartnomasi 2028-yilning yarmigacha amal qiladi. Transfermarkt portali uni 100 million euroga baholamoqda. Assalomu alaykum birodarlar. Zararsiz semirmoqchi bo'lgan insonlar uchun, bez trenirovka semirmoqchi bo'lganlar uchun Samyun One, Red Genshin, Genshin mahsulotlarini taklif qilamiz. Bu mahsulotlarimiz kapsula holatida bo'ladi. Bir oyda kamida 12-15 kg yoki 7-10 kg semirtirib beradi. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida metrogacha dostavka, boshqa shahardagi через pochta bemalol. Videoning ostidagi nomerlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Salomat bo'ling. Benzemaning Yevropadagi ehtimoliy klubi nomi ma'lum bo'ldi. Hujumchi Karim Benzema Yevropaga qaytishi mumkin. Avvalroq matbuotda fransiyalik futbolchi Saudiya Arabistonidagi hayot futboldan norozi ekani, shu bois Al-Ittihodni tark etmoqchiligi haqida ma'lumotlar paydo bo'lgandi. Top Figures portali xabarga ko'ra, Fenerbahçe 33 yoshli Benzema bilan shartnoma imzolashi mumkin. Qayd etilishicha, Jose Mourinho'ning murabbiylik ko'prigiga kelishi fransuzni turk klubiga o'tishga ko'ndira oladi. Portugaliyalik mutaxassis yaqin kelajakda kanareykalarni qabul qilib olishi mumkinligi ma'lum qilingandi. Abduqodir Husanov: bu o'zbek futboli uchun tarixiy natijadir. Fransiyaning O'zbekistondagi elchixonasi Abduqodir Husanov ishtirokidagi videoni e'lon qildi. Hammaga salom, men Abduqodir Husanov. Futbol bo'yicha 23 yoshgacha bo'lgan O'zbekiston terma jamoasi va Lans futboli klubining markaziy himoyachisiman. Termamiz bu yil Parijda bo'lib o'tadigan Olimpiya o'yinlariga yo'llanmani qo'lga kiritgani g'urur bilan e'lon qilaman. Bu o'zbek futboli uchun tarixiydir. Men jamoamizning har bir a'zosi, murabbiylar shtabi, muxlislarimizga va ushbu muvaffaqiyatga hissa qo'shgan barchaga minnatdorchilik bildiraman. Olimpiya o'yinlari sport yuksakligi va rang-baranglik va xalqlar o'rtasidagi do'stlik bayramidir. Ushbu nufuzli tarkibda o'z mamlakatim nomidan qatnashish katta sharafdir. Maydonda bor kuchimni berishga harakat qilaman. Fransiyaning O'zbekistondagi elchixonasiga o'zbek sporti va sportchilarga ko'rsatgan ko'magi uchun minnatdorchilik bildiraman. Barchangizni Parij 2024 Olimpiya o'yinlarida bizni qo'llab-quvvatlashga chaqiraman, dedi Husanov. Neymar jamoadoshining mashina g'ildiraklarini yorib tashladi. Al-Hilol hujumchisi jamoadoshi Renal Lodining mashinasi g'ildiraklarini pichoq bilan yorib tashladi. Akut foto nashrining yozishicha, braziliyalik yulduz bu ishni chap qanot himoyachisidan o'ch olish maqsadida qilgan. Renal Lodi Neymarning krossovkasi bog'ichlarini bir-biriga bog'lab qo'ygandi. Bu hazili mashhur yulduzga yoqmagan. Ayni paytda Neymar og'ir jarohatdan tiklanishga harakat qilmoqda. 32 yoshli futbolchi o'tgan yil yozda Braziliya terma jamoasi safida tizzasidan shikastlangan edi. Neymar 2023-yilning yozida PSG'dan Al-Hilolga o'tgandan beri barcha turnirlarda 5 ta o'yin o'tkazib, 1 ta gol va 3 ta assist qayd etgan. Real tarixiy taqdimot marosimi tayyorlamoqda. Kylian Mbappe'ning Realdagi taqdimotining taxminiy sanasi ma'lum bo'ldi. Marca xabariga ko'ra, fransiyalik futbolchi kelasi hafta Ispaniya poytaxtiga kelib, Real bilan shartnoma imzolashni va Madrid klubiga yangi futbolchi sifatida tanishtirilmoqchi. Barcha ko'rsatkichlar shundan iboratki, Mbappe 6 iyun payshanba kuni yetib keladi va
barcha masalalarni hal qilib, Euro 2024 da ishtirok etish uchun yo'l oladi. Real Madrid Mbappening Santiago Bernabeu'dagi taqdimoti tarixiy bo'lishini istaydi. Bunga erishish uchun tashkilotchilar PSG'dan kelayotgan futbolchi taqdimotning har bir detaliga diqqat bilan yondashdi. Fayzullayev Yevropadan kuchli ligani tanladi. O'ziga ishongan har bir futbolchining orzusi Yevropaning top 5 ligalarida to'p tepishdan iborat. O'zbekistonlik charm top ustalaridan hozircha 2 nafar kuchli beshlik chempionatlarda o'ynayapti. Eldor Shomurodov Italiya seriyasida 5-chi mavsumga tayyorgarlik ko'rayotgan bo'lsa, Abduqodir Husanov Fransiya oliy divizionida debyut mavsumini ancha yaxshi saviyada o'tkazdi. Yevropaning top klublarida o'ynash salohiyatiga ega futbolchilarimiz orasida Abbosbek Fayzullayev nomi tilga olinmoqda. Mavsum davomida 20 yoshli futbolchimizni Bavariya va Parma kabi mashhur klublar kuzatayotgani haqida xabarlar tarqalgandi. Abbosbek Fayzullayevning o'zi jurnalistlar bilan suhbatda qaysi ligani ma'qul ko'rishini aytdi. Football Time jamoasi Abbosbek Fayzullayevning intervyusini o'zbekistonlik futbol muxlislari e'tiboriga havola etadi. Chililik Viktor Davila bilan o'zaro do'stlashingiz qanday paydo bo'ldi? Mashg'ulotlardan tashqari ham birga vaqt o'tkazishlaring mumkinmi? CSKA jamoasida dastlabki yilimiz bo'lgani uchun biz bir-birimizni yaxshi chiqishib ketdik. Men ispan tilini o'rganishni istayman, u esa ingliz tilini. Shuning uchun bir-birimizga yordam beryapmiz. Nima deb o'ylasan, Chempionlar Ligasining forvardi qaysi jamoa? Men Borussiya sovrinini uchun istayman, lekin Real g'alaba qozonadigandek. Shunchaki yangi jamoa g'olib bo'lishini xohlayapman. Yevropa chempionatlarida chingni sinab ko'rishni niyating bormi? Albatta, Yevropaning top klublarida o'ynash orzusi bor. Faqat vaqti kelganda. Hozir CSKA bilan shartnomam bor. Men kelishuv va klubni hurmat qilaman. Sen qaysi Yevropa chempionati ma'qulroq? Ispaniyaniki, chunki texnikaga asoslangan. CSKA'dan La Liga klublariga o'tish maqsadida qilib qo'yganmisan? Maqsadlarim katta. Albatta vaqti kelganda top klublarga o'tishni istayman. Abbosbek Fayzullayev yakunlangan mavsumda Rossiya Premier Ligasi va mamlakat kubogida 32 ta uchrashuvda maydonga tushib, raqiblar darvozasiga 5 ta gol kiritdi va jamoadoshlariga 14 marotaba golli pas uzatdi. Transferlarga ixtisoslashgan Transfermarkt World portali 20 yoshli hujumkor futbolchimizni 5 million euroga baholamoqda. Bu borada Abbos kuchli beshlik chempionatlardagi eng tajribali legionerimiz Eldor Shomurodov bilan birga eng qimmat o'zbek futbolchisi hisoblanadi.